Assalomu hammaga. Biz aynan navbatdagi ko'mir qotil o'tirgan xonadonimizga keldik. Bu xonadonimiz Yangi bozor Bag'alonda deb aytiladi. Qibla ko'chasi 21-uyga keldik. Bu xonadonimiz bizlara bir 10 kun avval murojaat etdi. Xudo xolasa bugun bitirib topshirdik. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, ekranda videolar like bosib, подписка bosib qo'ysangizlar, Xudo xolasa endi shunday chiroyli отопления larni sizlarga ko'rsatib boraveramiz endi. Bu xonadonimizni paxsasi shunday bir-birini to'g'ri kelmaydi ekan. Shundan ishi qo'ldan kelgancha akkuratно etib ishlashga harakat etdik. Kimga shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaveringlar. Xudo xolasa bu joyimizda 29 million 500 ming so'm chiqdi. И 8 dona batareya bo'ldi. Bu birinchi batareyamiz ina. Bu joyga 02 ketgan bo'lsa, hammasini o'zlarimizdan ketdi. Bu yerda odam bormi ekan? Odam bo'lsa turaversin lekin. Evet, attık yazın. Bo'ldi. Bu ikkinchi batareyamiz bu joyinda ina. Bunda спальный sida ina uchinchi batareyamiz ina. Kulhay'ın kolunu getirsin. Bunda to'rtinchi batareyamiz ina. Yana bu yaqinda meni ikki спальный si bor, 5, 6 batareyamiz ina. Keyin bunda yana bir batareyasi bor, 7 batareyamiz. Bunda yana Xudo xolasa 8 batareyamiz ina. Bu batareyani o'zi uyning egasida bor ekan. Biza просто o'rnatib berdik o'zini. Birini или tambur etib o'rnatadi ekanlar, shunga tambur soladi ekanlar, shunga котёл ni endi bunda o'rtada o'rnatdik. Bu котёл imiz ham yana yoqqanimiz hozir bir 2 soat bo'ldi. Gradusi 60 gradusda turibdi. Ichanlar ham hamma o'tdi endi Xudo xolasa. Yine bizani asosiy emblemamiz Teplo Shavat 91 dan 425 83 87 telefon nomerlarim. Kimga shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaverasizlar, Xudo xolasa. Keyingi joyimiz, Xudo xolasa, ha, yana ham Yangi bozorda bo'ladi, и Xivada bo'ladi, Xonqada bo'ladi, и o'zi ko'p yerda Shavatni o'zida bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana shunday etib, kimga shuningdek nelar bo'lsa, ish akkuratно etib qo'ldan kelgancha ishlab boraveramiz yana. Joyini orqa ham shuningdek to'shalgan yana. Baland ham, past ham o'zini размер ida to'shalgan. Yana bunda yana buyoqqa to'shalgan yana. Ko'plari bor, joyimni ovnat tashlamayman deb, yo'q. Xudo xolasa sizlarni joylaringiz ham o'zlarimiz uyini ishlagan deyatib, qo'ldan kelgancha shunday ishlab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanlovda adashmanglar, Xudo xolasa. Teplo Shavat. Yürü şu an.